Assalomu alaykum. Siz bilan studiyada Ahmad Boy Tursunboyev va bu tezkor xabarlar. YouTube blogger Oybek Qo'ziboyev YouTube blogger Oybek Qo'ziboyev Chicago politsiya tomonidan hibsga olindi. Bu to'g'risida ko'proq Shaha Dalimov sizlar bilan davom ettiradi. Shaha. Dinadasiz. Har doim kerak kerakli paytda gapirmaydi. Bizlarda technical difficulties bot shakli shaha bilan keyinroq ulanamiz. Juda ham ziyoli o'zbek youtuberlaridan biri bo'lgan Big Vlogs Amerikaga kelib yashash, ishlash va o'qish uchun taklifnomalar konkursini o'tkazayotgan ekanlar. Do'stlar, hamma kutgan kunam keldi. O'zimda birinchi eng katta giveawayimni boshladim. Giveawayda 4 ta taklifnoma o'ynaladi. Ya'ni siz Amerikaga kelib bir yil yashab, ishlab, o'qib ketishingiz mumkin. 4 ta taklifnoma qo'yilgan. Har bir ta taklifnoma o'zimda nomimdan qo'yilgan, do'stlar. O'zimda nomimdan sizga yutgan kishiga, ya'ni 4 ta yutgan omadli kishiga taklifnoma jo'nataman. Qaruvchi hammanglar bilsanglar kerak, shu Vlogs kunigacha bor yo'g'atigi 1000 rubl uchun orzusidagi hayot, 5000 dollarlik oylik ish, qimmat mashinalar. Villa House, Victoria's Secret Model qizingiz. The American Dream haqiqat bo'lishi ayni muddao. Uni ustiga 1 yil yoki ko'proq qolish imkonini bersa va eng muhimi sizning sevimli YouTube blogeringizdan shaxsan taklifnomani qo'lingizga bersa. Sign me the fuck up. Nu, unchalik oson emas, qani. US Department of State aytishiga qaraganda O'zbekistonda 61.8% vizalarga rad javobini berilgan va taklifnoma bor yo'qligi katta rol o'ynamagan viza olish uchun. Buni mana hozircha shu kanalining so'nggi videosida Amerikadagi immigratsiya masalalari bo'yicha advokat Mirakmal Niyazmatov tushuntirib o'tadilar. İşte Amerikada yashayotgan kishi O'zbekistondan tanishini, qarindoshini, oila a'zosini chaqirish uchun taklifnoma yuborishi shartmi degan savol juda ham ko'p beriladi. Umuman olganda shart emas. Bunga eng asosiy sabablardan biri, bunga hukumat ham, Amerika hukumati tegishli immigratsiya xizmatlari ham ochiqlama bergan, ya'ni taklifnomani bo'lishi viza olish uchun eng asosiy hujjat yoki ilova qilinishi talab etiladigan hujjat emasligi haqida juda ham ko'p ma'lumot bor. Shuning uchun ham talab etilmaydi va buning yaqqol o'sha isbotini ko'rish uchun tegishli AQSh konsulligining veb-saytiga kirsangiz agar o'sha turist vizasini olish uchun talab etiladigan hujjatlar orasida misol uchun taklifnoma bo'lishi shart degan qoidani talabni ko'rmaysiz. Nima aytildi? Big Vlogsdan taklifnomani oldingiz, elchixonaga intervyuga kirdingiz. Intervyu davomida ofitser sizdan bir qancha savollar so'raydi. Amerikada immigratsiya qonunlarini buzib qolib ketishingiz yoki ketmasligingizni bilish uchun. Bu jarayonda ular har bitta so'zingizga e'tibor beradi, chunki ettigi ofitserlar aynan siz to'g'ri gapni gapiryapsizmi, aynan haqiqatni gapiryapsizmi deb intervyu qiladi. Agarda ularga Amerikada qolib ketish shanslaringiz katta bo'lsa, vizaga rad javobini beradi. Aytaylik, siz 18 yoshli kollej o'quvchisi bo'lsangiz, O'zbekistonda sizni nomingizda hech qanaqa mashina, uy joy yoki qanaqadir yaxshi ish, shunday O'zbekistonda sizni ushlab turish uchun sabablar ular yetarlicha ko'rmasa, 100% rad javobini olasiz. Va'da qilingan taklifnomalar sizga Amerikaga mehmon bo'lib borish uchun beriladi. Bu viza nomi B2 deb ataladi va bu viza bilan siz hech qanaqa hech qatta na ishlashga, na o'qishga, na belgilangan vaqtdan ko'proq qolib ketishga haqqingiz bor. Agar muddatidan ortiq Amerikada qolib ketsangiz, tamom, deport bo'lasiz va Amerika haqida ikkinchi o'ylamasangiz ham bo'ladi. Big Vlogs giveaway videosidagi kommentlarga qaraganda bu narsani ko'pchilik tushunib yetishgan, shu firibgarligini. Lekin bu bolaga ishonib aytayotganini qilayotganlar ham yo'q emas. Buni ko'rgan Big Vlogs yangi videosida qanaqa gaplarni gapirib o'tdi. Eshkin oldin konkurs videosini qo'ygan edim, ya'ni Amerikaga kelish giveaway videosini qo'ygan edim. O'sha videoda 1700 dollar comment bo'lib ketibdi va juda ko'p kommentariyada va boshqa odamlar
tushunmabdi. Ya'ni qaysi ma'noda tushunmagan? Odamlar o'ylagan, men ularga viza olib beraman deb. Yo'q do'stlar, men u videoda ham aytganman. Amerikaga kelib, 1 yil yashab, ishlab, o'qib ketishingiz mumkin. Qiziq. Bundan oldingi videoda ancha boshqacha eshitildi bu taklifnoma konkursi. Ko'rsanglar ham bo'ladi videoni boshida o'zi ham qo'shtirno ichiga qo'yib taklifnoma deyapti. Qo'shtirno gapini odatda sarkazm bilan ishlatiladi. Qanaqadir noto'g'ri statement ki ishlatiladi sarkazm qilib. Bu narsani o'zi ham ta'kidlayotganidan faqat gulsa bo'ladi. 4 ta taklifnoma, ya'ni Amerikaga kelib 1 yil yashab, ishlab, ketish yoki xohlasangiz 1 yildan ham ko'proq qolishingiz mumkin ekan bu taklifnomalar qo'lga kiritsiz va bu videoga qaraganda odamlarga aynan Amerikaga kelib yashab, ishlab, ketish va'da qilinmoqda. Agarda yo'q, men bir parcha qog'oz bermoqchiman. Shunday edi. Men sizni taniyman va qanaqadir sabab uchun men sizni Amerikaga taklif qilyapman deb video qilib, har birta o'sha insondan 1000 rubl olmoqchiman va bor yo'g'i 4 ta odamga o'sha yaroqsiz qog'ozimni bermoqchiman deb video qilgan edi. Menimcha bunchalik odam bunaqa demagan bo'lardi. Bu videoni qonuniy taraflama olib qarasak, YouTube community guideline'ga umuman to'g'ri kelmaydi. To'g'ri kelmaydigan tarafi ham bu video scam, fraudulent, ya'ni tovlamachilik, firibgarlik yo'li bilan odamlarni aldash, qanaqadir summa evaziga lotereya tarzida soxta va'dalar beruvchi videolar yuklamasligi kerak. Immigratsiya qonunlari haqida umuman gapirmasa ham bo'ladi bu video qanchalik noto'g'riligini. Amerikada bitta narsa bor. Agarda qanaqadir giveaway qilishayotgan bo'lsa, qanchadir summa bo'ladimi, qanaqadir telefon bo'ladimi, nima bo'lishidan qat'iy nazar, har doim bu narsani oldin advokatlar bilan kelishib, qonun doirasida har taraflama ko'rib chiqib, bitta adenli bir veb-sayt qo'yib qo'yishadi, shunda linkga bosib kirganingizda to'liq legalni tarafini o'qib chiqishingizga, nima haqda konkurs, nimaga sign up qilasiz, nimaga pul to'layapsiz va agarda o'sha va'dalar bajarilmasa nima bo'ladi? Bunaqa narsalarni umuman qilinmagan. Bu konkursda qatnashib, nafaqat pulingizni yo'qotasiz, balki qonun ham javobgarlikka ham tortilishingiz mumkin, kelajakda Amerikaga viza olish huquqini ham yo'qotishingiz mumkin va bu Oybekga ham tegishli. Oybekning yangi advet videosida bitta bolani ko'ramiz. Bu bolani etishib bo'yicha 3 ta bolaga taklifnoma yuborgan va boshidan o'tganlarini bizga aytib beryapti. Do'stlar, bu videoni qilishimdan maqsadi shuki, hozir Oybekning giveaway videosini ko'rib turganimda kommentariyalarga ko'zim tushib ketdi. Otda ko'pchilik yozishganki, shu taklifnoma orqali Amerikaga kelib bo'lmaydi. Shu narsaga ozgina aniqlik kiritib o'tmoqchiman. Shaxsan o'zimning hayotimda 3 ta qalin o'rtog'imdan bundan bir necha yil oldin taklifnoma yubordim. O'shanda 2-tasi, bitta qiz, bitta o'g'il viza olib keldi, bitta bola ola olmadi. Bunda aytmoqchimanki, bu omadingizga ham bog'liq-da. Mani o'rtoqlarim menga qarindoshchilik joyi yo'q. Ular begona. No, o'rtoqmiz. Yo, yuborganman. Omadi bor ekan, viza olib kelgan. Bu aytmoqchi bo'lganim shuki, taklifnoma yubordi, bu viza 100% beradi degani emas. Lekin 100% viza bermaydi ham degani emas. Omadingizga bog'liq. Omadni bu yerda hech qanaqa aloqasi yo'q o'rtoqlar. Elchixonada o'tirgan ofitser faqat faktlarga qarab qaror chiqaradi, qanaqadir hafta kuniga qarab emas. Yana xuddi o'sha videoni o'zida bek aytibdi-ki, not guaranteed that you will receive a visa. Ya'ni bu yerda yozilgan bu tanlov sizga garantiya berilmayapti. Viza olasiz yoki yo'q deb garantiya bermaymiz deyapti. Endi o'ylab qaranglar. Green card'da yutgan kishiga ham xuddi o'shanaqa ismimiz keladi. Men taklifnoma va'da qilaman deganman. Va do'stlar, o'sha va'damni ustidan xudo xohlasa chiqib, 4 kishiga taklifnoma jo'nataman. Green card'da umuman boshqa mavzu, umuman boshqa viza turi. Green card'da bilan siz uje Amerikada legalni yashash uchun, ishlash uchun imkoniyati beruvchi vizaga yo'llanma oldingiz. Elchixonada bo'lib o'tadigan intervyu prosesi ham umuman boshqacha bo'ladi. Bu gal sizni Amerikada qanchalik qolib ketishingiz haqida emas, balki Amerikada yashab keta olasizmi? Davlatdan har xil yordam puli so'ramasdan yoki sog'lig'ingiz boshqalarga xatar bormi degan tushuncha bo'yicha intervyu bo'lib o'tadi. Va to'g'ri, ofitser bunga ko'zi yetmasa, green card'ingizga javob beradi. Bu 100% to'g'ri. Bigvlog'ning oxirgi 2 ta videosiga qarab aytadigan bo'lsam, yo'q,
umuman garantiya haqida informatsiya berilmagan. Va afsuski, buni bor yo'g'i qanchadan qancha firibgarliklarining biri. Boybek bularni barchasini yaxshigina bilib turib, ko'rib, hozirgi odamlarni qiynalayotgan situatsiyalaridan kelib chiqib, bo'yotgan ishlardan kelib chiqib, ko'pchilik uy joysiz, oziq-ovqatsiz, ishsiz qolib ketganiga qaramasdan, Boybek o'z foydasi uchun obunachilaridan yaxshigina foydalanmoqda. Va men xursandman, ko'pchilik buni tushunib yetib, jimgina qarab turmaganidan, 3000 tadan oshiq insonlarga o'xshab, bu firibgarlikka qo'shilib qolmaganidan. Agarda bu videoni ko'rib, sizning fikringiz o'zgargan bo'lsa, sign up qilgan bo'lsangiz o'sha narsaga, iloji bo'lsa, unga qaytib chiqing. O'sha to'langan pulingizni qaytarib oling, chunki men sizga javob beraman. Bu taklifnomalar bilan siz Amerikaga kela olmaysiz. Chunki garantiya yo'q. Big looks at Kennedy.